Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Sardoba. Bugungi videoda obunachilar, men TikTok va Instagram o'yinidan qochaman. Qaramasa ketdik. Легко da qochamiz, ketdik, ketdik. Kerak emas. Jahlo ko'zlar. Ochamiz. Ketdik. Va shunga o'xshash videolarni chiqarishim uchun like va kommentariy yozib o'ting. Tushib ketdim. Yana bir marta urinib ko'raman va o'tdim va yana shu yoqdan tushib ketdim. Ketdik, ketdik, ketdik. Hop, hop, hop. Balay o'tdim mana. Nima yo'qolib qoldi bu o'zi. Shunga qo'rqib qoldim. Бесплатно? Yo'q ekan, demak menda. Ketdik, ketdik. Checkpoint oldim bu yoqqa ham. Ochamiz. Hop, hop, balay. Kuchim yetmadi sakrashga. Ikkinchi urinish. Roblox haqida ko'p video chiqarishim uchun obunachilar obuna bo'lib qo'ying. Hozir chittirlik qilib o'tamiz. Hoppalay, hoppalay. Hoppalay. Mana o'xshadi. Tushamiz. Men mana bunaqa yozadiganni ochib qo'ydim. Men va друзья tashlab o'ynashingiz mumkin. TikTokchi va Instagram Voy. Yo'q, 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 yo'q. Tezligimni ko'ryapsizlarmi? Hech qanaqa donatsiz o'ynayman. Donat bo'lmag'ir. Qochib ketdik mana. Hoppalay. Ketdik, ketdik, ketdik. Sizga Instagram yoki TikTok. Ana TikTokmi? TikTok. Voy. Tushamiz. 5 etajga o'tdik. Mana shunda bo'la aytdim-ku. Minecraft, Minecraft. Minecraft yo'qdiganlar like bosib obuna bo'lib ketsin. Ketdik. Voy. Hoppalay. Ana yoqqa o'tish kerak. Yo'q. Bu yoqdan o'tib bo'lmaydi mening. Lavada cho'kib bo'lib qoldim. Hoppalay. Sakrolmay qoldim. Yuramiz, yuramiz. Hoppalay. Hoppalay, hoppalay. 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 Hop. Hop. Hoppalay. Hop. Keldim. Endi mana bu. Yo'q, cho'kib ketdim. Endi yana bir marta o'sib ko'raman. Hop, hop, hoppalay, hoppalay. Mana o'tdim, o'tdim. Ana o'tib oldim. 8 etajga o'tib ketdim. Yana shunga o'xshash videolar chiqarishim uchun like va obuna bo'lsanglar, tosh tagida qolib ketmaydi. Tosh, tosh, tosh. O'tib ketdi tosh. Ketdik, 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 ketdik. Yuguramiz, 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 yugur, yugur. Tosh o'tib ketdi. Endi boraman tez, tez, tez. Bo'ldi, o'tdi. Ketdik, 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 ketdik. Ana ketdik. Voy, ana ikkalasi meni qoldirib qoldi. Tez, tez, tez. Yugurishim kerak. Yugurishim kerak tezroq. Yo'q, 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 yo'q. Nimadirlar chiqyapti. Men tutib olmasam. Nimagadir kirib ketdi. Mana bo'ldi. Yo'q, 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 yo'q. Men sekin asta ularni orqasidan o'tib olib qochaman. O'tib qoldim. Endi o'taman, ketdik. Hoppala. Ha, xolajonlar, ha, opajonlar. Xolajonlar, Voy, Roblox chiqmash payti. Aylantirib olib kelaman bundan. Bunday qilib olamiz. Hoppala, sakraymiz. Sizlar uchun sakrab beraman. Hayyo. Bu yoq. Mana bular bag bo'lib qotib qoldi. Bunday qilib, hoppala, o'tib oldim. Yaxshi, o'tdim, yaxshi. Hoppala, o'tib oldim. Hop. Yaxshi. Hoppala. Hop. Yo'q, shuncha o'tganim. Yo'q. Yo'q, ko'rma. Nimagadir ustidan narsalar chiqib qolyapti. Yo'q, o'tib qolish uchun bunday magazinni bosib, bunday bossam, bunday qolib qoladi. Hoppala. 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 Yo'q. So'roq baribir kelmaydimi? Qo'rqib qoldim. Vaqt ketdi, ana pishdi basharadan. Shu yoqdan o'tolmayapmiz. Obunachilar, hozir o'tsam like va obuna bosasizlar. Давай, o'taman. Voy, baqaloq opani qorni ko'rinib qoldi. Yo'q. Yo'q, orqamdan kelyapti. TikTok aka, tegmang, TikTok aka. Tezroq chiqib olishim kerak. Tezroq chiqishim kerak, tezroq. Ushlab olmasa bo'ldi TikTok. Nega baqaloqlarga yopishib qolyapmiz? Yana turib oldim. Endi sizda o'taman. Ketdi. Besplatno. Voy, ozgina qolibdi. Ozginadan keyin olaman. Keyin hammasini chopib yuboramiz. Hozir sizda o'tsam like bosasizlar. Hoppala. Aha. Obunachilar, tezroq bizlar ham 200 ta bo'laylik. Iltimos. O'tdim. Nihoyat, finally Minecraft ketdi. Hop. Eng yoqmaydigan zonam menga. Bang. Taq. Ketdi. Va do'stlar, la'natli joylardan o'tib olib, mana shu yana la'natli joyga keldik. Sakraymiz. Aytgancha, mana lazerli to'pponchani ham olib oldim. Kerak bo'lsa 1000 ta olaman, kerak bo'lsa cheksizda. Yo'q, Hoppala. Bir teshikcha kirib ketdim. Yana. Lazer. Ikkita oldim. Ye, kirma, ye. Ye, nima bu mag'azin? Bundan ham o'tib, keyin videoni men yo'q. Shuncha joydan o'tdim, mana obunachilar. Endi aynan mana yoqdan o'tish kerakmi deyman. Ha, topdim joyini. Yuguraman. Yelaman. Ustiga chiqib olib, ana u gazni o'chirib kelaman. Ko'rdingizlar, maqollar sardori, ismim ham Sardor. Mana men kelib oldim. Endi hammasini yoqdim. Ular ham gazni ovoz kelyapti. Ovoz kelmayapti ekan. Ketdik. Tukur. O'tamiz, sakraymiz. Hozir men sizlarga qachon kelishimizni aytaman. Mana men obunachilar, aynan o'sha shamolli yo'llardan o'tib keldim. Hozir yana o'sha bo'sroq barrini oldiga qilamiz. Teleport. Voy! Uchamiz. 3 sakra. Yat, boshim tegib qoldi. Jonim, tushamiz. Hozir men, obunachilar, o'sha videoni davomini qilaman. Hozir men mana bu yoqqa boramanda, uchib ketgan joyga boraman, keyin videoni yoqaman. Mana aytdimku, videoni yoqaman deb. Bunday ketdim. Mana, obunachilar, mana oldiga, Instagramni oldiga ketdim. Qochdik. Qoch. Qoch. O'zim pistoletimni otib bo'lmarkan. Tez tez. Xuddi. Qoch. Ay, yetib bo'lar, hozir yetib bo'ldi. Voy, jonim qolmayapti, jonim, jonim. Jonim deganda boshqa narsani tushunmanglar. Haqiqiy jonim bu. Ol. Ol. Bo'lsin, ushirolmaydi, ko'ryapsizmi? Lifehack. Lifehack ko'ryapsizlarmi? Urilmayapti. Headshot. Ay. Endi bu yoqqa. Voy, o'ylab qo'ydi. Bunachilar, hozir uni o'siroq yumaloq kallani o'ldirib tashlayman. Ay deyapti. Ah, qoch, qoch. Bilan yana tushib ketsam nima bo'larkan? Yuguraychi, ana, sekret narsa bor. Voy, ay, ay, pistolet, pistolet. Sarda ne sordun?